You need people like me so you can point your fucking fingers and say, "That's the bad guy." Abi qimmat ovozim qara. Salam, məni adım Ağabey. Yürüdülər ükələrim köçələrdə Magadin. Kana Jordan logo din. Köp çekip uçaverme asmana. Kıskanç yıldız koydu boynundaki tasmana. Bana rast gepliydi on dost gerek. Şu samilat doldu paç kelep basmala. İşlerini yürütemiz Nokia'da. Bir günüye baraman apa Tony Montana din. Gece uxlamin işledim oyladım. Assalomu alaykum hammaga. Bugun do'kondagi narsalarni ko'rsatib o'tmoqchi edim. Kartoshka mana 1,65 funt. Non xullas kalom 74 1,25 funtdan. Olma 285 funtdan. Har xili bor. Mandarin, bananlar 90 funtdan. 90 pensiya. Xullas kalom 1 funt emasda. Tovuq go'shtlari mana 39 funt ekan. Mana yogurtlar 2 funtdan ekan. Klubnaligi, bananligi ham bor edi. Bananligi qolmaganmi deymanda. Mana shuni olaman har doim. Tuxum 285, 15 talik tuxum. Mana bu baliq go'shtlari, xullas kalom упаковка da. Mana bu eng yaxshisi men uchun. Tayyor pomidor 6 donasi 1 funt. Bu yoq bizga keraksiz narsalar. O'tib ketamiz, o'tib ketamiz, o'tib ketamiz, o'tib ketamiz. Go'sht olishga juda ehtiyot bo'lish kerak. Halol, halol emas, har xil narsalar bor. Так, xullas, hozir magazindan chiqdim. Так, общий qilgan расход imiz bo'pti. 28 funt bo'pti. Non, mayda chuyda 28 funt bo'pti, xullas kalom. Mana shu Lidl degan magazin. Экономичный magazinlardan bittasi. Shu, xullas kalom, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.